Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 25-oktyabr 2022-yil 26-oktyabr kuni prima Toshkentdan Moskvaga mana napravinamizni olib kelib qo'ydik. Mana ich sharoitlari aziz vatandoshlar. Kansaner, zaryadchiklari bor, xolodilnik, televizorlari bor, issiq suv, sovuq suv, choy ichishlar uchun sharoitlarimiz hammasi bor. Mana televizorlari bor akalar. Hojat xonalari bor. Aziz vatandoshlar, shu napravlinamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, shu avtobuslarimiz yoqqan bo'lsa, keng tarqalish uchun bir dona layk bosib qo'yinglar. Hamma vatandoshlarimiz ko'rsin, aldanib qolmanglar. Prima Toshkentdan Moskvaga, Toshkentdan Novosibirsk, Toshkentdan Peterburg hamma napravlinamiz bor. Tolka Moskvaga har kuni, boshqa napravlinamiz seshanba va juma kuni bo'ladi.